universitetimizda talaba yoshlar o'rtasida o'tkazilayotgan sport turlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasi transport prokurori kubogi yoshlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishda eng yirik tashabbus hisoblanadi. Bugungi musobaqa halol, kuchli, raqobat va murosasiz kurashlar ostida o'tishiga hech bir shubha yo'q. Shu fursatdan foydalanib sport musobaqasining barcha ishtirokchilariga mustahkam sog'lik va omad, musobaqada esa eng kuchlilar g'olib bo'lishini tilayman hamda ushbu musobaqani ochiq deb e'lon qilaman. Rahmat. Bu musobaqa universitetimizda an'anaviy tarzda o'tkaziladigan musobaqalar qatoriga kirdi. Bu albatta quvonarli hol, sababi ilk yillarida aynan shu musobaqa faqatgina bir sport turi bo'yicha, kurash sport turi bo'yicha tashkil etilgan bo'lsa, mana bu yilgi musobaqada esa sport tenisi, shaxmat, streetbol hamda milliy kurash sport turlari bo'yicha o'tkazildi hamda avvalgi yillarga nisbatan talabalar qiziqishi bir necha karra oshganini ko'rishimiz mumkin va bu bevosita ushbu musobaqani yoshlarimiz orasida mavqei oshib borayotganini ko'rsatib beradi. Transport prokurori kubogi musobaqasi yoshlar o'rtasida sport madaniyatini yuksaltirish, iqtidorli sportchilarni aniqlash va ularni qo'llab-quvvatlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Bu kabi musobaqalar orqali talabalarni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, ularda intizom, matonat va g'alabaga intilish fazilatlari shakllanadi.